Yoshi ulug' ko'pni ko'rgan keksalarni e'zozlash, ularga g'amxo'rlik ko'rsatish xalqimizga xos azaliy qadriyatlardan biri sanaladi. Zero ko'pni ko'rgan nuroniylarning hayotiy tajribasi bugungi kun avlodi uchun ibrat namunasidir. Shu kunlarda joylarda faol nuroniylarga mehnat faxriysi ko'krak nishonlari topshirilmoqda. Samarqanddan tayyorlangan lavha bilan dasturimizni davom ettiramiz. Ana shunday hurmat va e'tiborga munosib samarqandlik 80 nafardan ortiq nuroniylarga O'zbekiston faxriylarining ijtimoiy faoliyatini qo'llab-quvvatlash Nuroniy jamg'armasi vasiylik kengashining qaroriga ko'ra ushbu ko'krak nishonlari hamda pul mukofotlari topshirildi. Viloyat jamoatchiligi, faollar, nuroniylar ishtirok etgan tadbirda yurtimizda yoshi ulug' insonlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ular uchun berilayotgan imtiyoz va yaratilayotgan imkoniyatlar e'tirof etildi. Bir nuroniy 10 yoshga mas'ul tamoyili asosida bugun nuroniylar sifatida bizlar ham mana shu tashabbusga qo'shilgan holda yoshlarimizga ta'lim tarbiya berishda o'zimizni bilimimizni, tajribamizni ayamasligimiz kerak. Albatta, respublikamizda prezidentimiz boshchiligida juda katta qurilish, obodonchilik va yangilanish ishlari davom etyapti. Biz nuroniylar mana shu tashabbusga qo'shilgan holda yurtimizning kelajagi uchun, yoshlarimizni tarbiyasi uchun mas'ul sifatida mana shu tashabbusda faol qatnashamiz. Bugungi nishon bizga juda katta mas'uliyat belgilaydi va biz mana shu mas'uliyatga yarasha labbay deb javob beramiz. Keksalar oilamizning tayanchi, mehribon maslahatchisi, suyangan tog'i. Ular borki, hayotimizda mazmun bor, ko'nglimiz yorug' va nurafshon. Zero keksalarni e'zozlagan xalq doimo qadr topaveradi. Tadbirda ayni shu fikrlar yana bir bor e'tirof etildi. Yangi O'zbekistonda inson qadrini ulug'lash, ayniqsa nuroniylarga bo'lgan hurmat va e'tibor davlat siyosati darajasiga ko'tarilgan. Keksalar haftaligi doirasida Guliston shahrida o'tkazilgan tadbirda bir guruh keksa avlod vakillari mehnat faxriysi ko'krak nishoni bilan taqdirlandi. Yangi O'zbekistonda inson qadr qimmati, ayniqsa keksalarga bo'lgan hurmat va e'tibor tobora yuksalib bormoqda. Zero hayot yo'lida ko'pni ko'rgan, el yurt ravnaqi uchun mehnat qilgan, bugun esa o'z ibratli hayoti va donishmandligi bilan yoshlarga yo'l ko'rsatayotgan nuroniylar jamiyatimizning bebaho boyligidir. Shu bois yurtimizda so'nggi yillarda keksa avlod vakillarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularning ijtimoiy faolligini oshirish, jamiyatdagi o'rnini mustahkamlash borasida tizimli ishlar olib borilmoqda. Ma'naviy hayotimizning ajralmas qismiga aylangan bu e'tibor ayniqsa oktyabr oyining ilk haftasida keng nishonlanadigan keksalar haftaligi doirasida o'zining yorqin ifodasini topmoqda. Ana shunday ezgu maqsadlarga yo'naltirilgan tadbirlardan biri Guliston shahridagi Tantanalar saroyida bo'lib o'tdi. Tadbir doirasida uzoq yillar davomida halol mehnati, fidoyiligi, ezgu xizmatlari bilan xalqimiz hurmatini qozongan bir guruh nuroniylarga mehnat faxriysi ko'krak nishonlari tantanali tarzda topshirildi. Bugun menga topshirilgan ko'krak nishoni hozirgi paytida jamiyatimizda nuroniylarda tutgan o'rni, ularning mas'uliyati, ularning qilgan mehnatiga berilgan e'tiborning bir namunasi deb bilaman. Muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich ta'kidlaganlaridek, qilinayotgan ishlar nafaqat bugun uzoqni ko'zlab, kelajakni ko'zlab qilinyapti va o'sha kelajak uchun tamal toshi mustahkam poydevor qo'yilmoqda. Nuroniylar ham jamiyatning a'zolaridan bo'ladi. Eng muhimi, ular yillar davomida to'plagan tajribalar borki, uni hozirgi yoshlarga ayta oladi, yo'nalish bera oladi. Nuroniy sifatida bugungi bizga qaratilgan e'tiborlardan juda xursandman. Tadbirda o'zining azmi shijoatini xalq xizmatiga bag'ishlagan, jamiyatimiz taraqqiyotiga munosib hissa qo'shgan, hayotiy tajribasi bilan yoshlarga ibrat bo'layotgan nuroniylar faoliyati yana bir karra e'tirof etilib, yuksak ehtirom ko'rsatildi. Nuroniylarga bo'lgan e'tibordan juda ham xursandman. Albatta biz nuroniylar mahallada, maktablarda, maktabgacha bo'lgan ta'limlarda biz bolalarimizga o'zimizni namunalarimizni, ibratlarimizni, o'g'itlarimizni berib kelyapmiz. Xursandchiligim o'tgan yili bir nuroniy 10 yoshga mas'ul tamoyili asosida viloyatda 1-o'rinda olib, respublikada ham 2-o'rinda olishga muvaffaq bo'lganman. Mana bu yil Xudo xolasa, mana ko'rib turibsiz, mana shularni nihoyasi deymizmi, bularni qilgan ishlarim natijasida davlatimiz tomonidan mana bugun men mehnat faxriysiga sazovor bo'ldim. Bundan men juda ham xursandman. Uzoq yillar davomida xalqimizga xizmat qilgan, endilikda boy mehnat tajribasi, hayotiy hikmatlari bilan jamiyat taraqqiyotiga hissa qo'shayotgan insonlarning mehnat faxriysi ko'krak nishoni bilan taqdirlanishi nuroniylarga bo'lgan yuksak ehtiromning munosib
Nukus shahrida turli sohalarda fidokorona mehnat qilgan, hayot tajribasi va saboqlari bilan yosh avlodga namuna bo'lib kelayotgan nuroniylar bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Tadbirda Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengashi raisi, O'zbekiston Nuroniylar jamg'armasi raisi, shuningdek mehnat faxriylari faollari ishtirok etdi. Uchrashuvda mamlakat taraqqiyotiga, xalq farovonligini yuksaltirishga, millatlararo totuvlikni saqlashga hamda yoshlarni vatanga sadoqat ruhida tarbiyalashga katta hissa qo'shib kelayotgan nuroniylarning fidokorona xizmatlari alohida e'tirof etildi. Turli tarmoqlarda samarali mehnat qilgan bir guruh nuroniylarga prezident qarori bilan mehnat faxriysi hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengashi prezidiumiga asosan Ardaqli Nuroniy, Ibratli hayal, vatan fidoyisi ko'krak nishonlari topshirildi. Turmushning qaysi tarovi bo'lsa-da, nuroniylar bugungi kunda barliq tarovlarda yaxshi o'zlarini ko'rsatib, yoshlarni tarbiyalovda o'zlari kuch-g'ayratlarini ayamay turibdi. Nuroniylarimiz bilan keyingi vaqtlarida Urdishga aylangan uch avlod shurasovlari, ya'ni ulkan avlod, o'rta avlod, kichik avlod vakillari shurasib, mana yoshlarimiz nuroniylardan ibrat olib turibdi. Shu bilan birga turizm masalasini kelayotgan bo'lsak, hozir Qoraqalpog'istondagi nuroniylarning barlig'i mana Xiva qalasina, shunday-ham mana Samarqand, Buxoro, Toshkent qalalarini da olib borib, shu bilan birga mana hozir sanatoriyalarga borib, ularning densog'liklarini tiklaydi. Sol ulkan bir hurmat izzatga bo'linmoqda. Berilib o'tirgan ko'krak nishonida bu bizlarga minnatlarimizning bahasi deb hisoblaymiz. Ham alдағы vaqtlarda yoshlarning tarbiyasida, tarbiya beruvda o'zimiz ulushlarimizni qo'sha beramiz. Uchrashuvda so'zga chiqqanlar nuroniylarning jamiyat hayotidagi o'rni, yoshlar uchun ibratli namunasi hamda ularning faol ishtirokini ta'kidlashdi. Tadbir san'atkorlar ijrosidagi kuy-qo'shiqlar bilan davom etdi. Dasturimizni davom ettiramiz. Prezidentimiz tomonidan nuroniylarga bildirilayotgan e'tibor va ehtirom ularni jamiyatda yanada faol bo'lishga undamoqda. Bu Jizzaxda o'tkazilgan Keksalar haftaligi doirasidagi tadbirlarda ham yaqqol namoyon bo'ldi. Muxbirimiz mavzuni davom ettiradi. Mahallalar va oilalar tinch totuvligi, hamjihatligini ta'minlash hamda yosh avlod tarbiyasida prezidentimizning nuroniylarga bildirayotgan yuksak ishonchi ularni ilhomlantirmoqda deyish mumkin. Masalan, Jizzax viloyatida Nuroniy har bir oilaga mas'ul loyihasi doirasida oilalardagi ahillik, tinchlikni asrash maqsadida faol nuroniylarga 626 ta muammoli oila biriktirilgan. Tizimli ishlar olib borilishi natijasida 333 ta oilaning muammolari yechildi. 167 ta oilada muammolarni bartaraf etish choralari ko'rilyapti. Bugungi kunda prezidentimizni qariyalarga bo'lgan hurmati, e'tibori nihoyatda oliy darajada. Qayerga borsa, shu albatta bizda oqsoqollarning uchrashi, yoshlarga berayotgan tarbiyamizdan, boshqasimizda iltimos qilib beradilar. Shunga aytamanki, yoshi katta odamlar baribir ko'pni ko'rgan, ko'p bilgani uchun ular o'ziga qo'lidan boshqalarni yetaklash qobiliyati bor. Maktablarga boramiz, ajrim darajasiga yetib qo'ygan oilalar bo'ladi. Biz hammasiga qatnashib, imkon darajasida ularni yarashtirishga, ularni haligi kelajakda oilasini mustahkamlab ketishiga maslahatimizni beramiz. Jamiyatimizning qaysi jabhasiga kirib bormang, u yerda albatta faol nuroniylarni ko'rasiz. Biri yoshlar qo'lidan yetaklab, ularni hayotda o'z o'rnini topishga ko'maklashayotgan bo'lsa, yana boshqasi mahallalardagi tomorqalarda kambag'al oila a'zolariga yer ilmini, bog'bonlik, dehqonchilik sirlarini o'rgatayotgan bo'ladi. Jizzax shahridagi Tantanalar saroyida Keksalar haftaligi doirasida tashkil etilgan tadbirga viloyatimizning ana shunday faol keksalari taklif etildi. Tantanali tadbirda O'zbekiston faxriylarining ijtimoiy faoliyatini qo'llab-quvvatlash Nuroniy jamg'armasi vasiylik kengashi qaroriga ko'ra taqdirlangan 58 nafar keksa faxriylarga mehnat faxriysi ko'krak nishoni tantanali topshirildi. Bugungi mukofotdan juda minnatdorman. Albatta mehnat qilgan elda aziz bo'lar ekan. Mana shu ko'p yillar davomida o'zim mahalla tizimida ishladim. Havas qilaman hozir. Mana ishlayotgan mahalla raislariga, mahalladagi yettilikka juda havas qilaman. Chunki hamma narsa tayyor, mana deydi, xalqni taniydi. Qo'llarida kompyuter bor, qo'llarida planshet bor. Har qanday sharoitda har bir insonni yengilgina muammosini o'rgansa bo'ladi, hal qilsa bo'ladi. Albatta, ulkan ishonch va mas'uliyat jizzaxlik oqsoqollarga yanada ruh va shijoat baxsh etdi. Taronalar ohangida bir piyola choy ustida dildan suhbat qurgan otaxon va onaxonlarning mamnunligi buning isbotidir. Aziz yurtdoshlar, siz axborot dasturi bilan tanishdingiz. E'tibor uchun rahmat. O'zbekiston 24 telekanalidan uzoqlashmang. Yana ko'rishguncha salomat bo'ling.
Thank you.